Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharing qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kamdaning streamlari va ayni paytda azizlar Insta Live suhbatdoshlarimiz sizlarga va'da berganimizdek, demak, Shakillar oilasi Fatima Vahidova, Fatima Shakin yoki Fatima Vahidova va turmush o'rtog'i Fatima xonning Niyazi Shakin azizlar. O'ylaymizki, juda ham ajoyib suhbat bo'ladi. Biz maxsus video tayyorladik. Bu videoda Fatima xonim qalbini ochdi sizlar uchun. O'ylaymizki, juda ham chiroyli video bo'ldi. Uni yaqin soatlarda men YouTube ga joylashtiraman. Xursandmiz uyingizga taklif qilganingizdan. Ayni paytda suhbatimiz xonadonida kechmoqda, Fatima Shakin va Niyazi Shakin xonadonida azizlar. Fatima Shakin, demak, Fatima Vahidova, siz bizga yaxshi tanish bo'lgan o'sha Anora filmi orqali juda ham yaxshi tanish, undan keyin kelib keting, bir kelib keting qishlog'imizga filmlar orqali va demak, uzoq yillardan beri teatrda faoliyat yuritdi Fatima xon va bugun u bir baxtli oilaning bekasi, Istanbulda istiqomat qiladi. Go'zal farzandi bor Sumayya xon, hali o'sha videoda ko'rasizlar. Baxtli oiladan ajoyib reportajlar aylamizdagi umidamiz. Bugun sizni qiziqtirgan barcha savollarga Fatima javob beradi. Qancha bo'ldi Anoraga? 2003 yil, qara, oradan 17 yil o'tdi. 17 yil o'tdi azizlar, oradan 17 yil. 17 yil ichida 2003 emas, 2007 ekan. Ana, 13 yil o'tdi azizlar. Maylida. 13 yil ichida nimalar bor, nimalar yo'q bugun, kimlar ketdi, kimlar qoldi, qancha o'zgarishlar bo'ldi. Siz uchun bu yillar nimalarni anglatadi, o'sha 13 yil? Aytganingizdek, ko'p insonlar yo'q bo'ldi. Ya'ni shunaqangi kichkina bir oz hayotda bir-birimizni qadrlashimizni o'rgandimda. Mana shuncha yilda orasida ko'p ustozlarimizni yo'qotdik. Ko'p yaqin insonlarimizni yo'qotdik. Shular qatori mehribon onajonimni yo'qotdim. Joylar jannatdan bo'lsin. Amin. O'shaning uchun hayotni ko'proq qadrlashni o'rgandim. Hayotni qadri nima siz uchun? Men uchun hayotni qadr bilasizmi? Balki tushunmasman, lekin shu hayotni qadrlab yashashga harakat qilganim o'zi bo'lsa kerak edi. Chunki har kuni hech bo'lmasa xo'jayinimni 2-3 marta xursand qilaman, chiroyli taomlarim bilan, chiroyli harakatlarim bilan, chiroyli so'zlarim bilan. Masalan, qaynonamni xursand qilaman, yaqin insonlarimni xursand qilaman. Balki hayot shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Rahmat, savol yo'llashyapti. Shu bugungacha anglab yetgan haqiqatlaringiz, hayot haqiqatlaringiz. Hayot haqiqatlarim yaxshi va yomonni anglash bo'ldi. Aytayapman, xo'jayinim ba'zida nervchit qilib keladigan bo'lsa, aytamanki, to'xta. Agar shu yomon insonlar bo'lmaganda biz yaxshi insonlarni qayerdan bilardik? Balki shu yomon ishlar bo'lmasaydi biz balki bu yaxshi hayotimizni qadriga yetmasdik deyman-da. Haligi ba'zan o'qigan narsalarimni takroran eslashga harakat qilaman. Haligi bilasizmi? Yomon hodisa bo'ladi hayotingizda, aytamanki, agar o'sha bo'lmaganda biz haligi hayotimizning go'zalligini ko'ra olmasdik. Yomon insonlarni ko'rguncha yaxshi yoningizdagi yana ham mehribon insonlarni ko'ra olmasdik. Aytaman, yaxshi ham shular bor deyman. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Savol bersak bo'ladimi? Albatta savol bersangiz bo'ladi, chunki kamilaning streamlari bu sizlar uchun o'sha suhbatdosh va sizlarning o'rtangizda bir ko'prik sanaladi azizlar. Qaysi viloyatdansiz deb so'rashyapti? Men Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidanman. Uchko'prik tumanidansiz. Uchko'prikning nimasini sog'inasiz? Uchko'prikning nimasini sog'inasiz? Hamma narsasini sog'inaman. Bolaligimni sog'inaman, yaqin qarindosh. Uchko'prikda qolgan bolaligini sog'inasiz yana? Ota-onamni sog'inaman. Ya'ni o'sha yerda qolib ketgan o'sha hayotimni izlarini sog'inaman. Tushunarli. Uchko'prik nimasi bilan mashhur? Uchko'prikmi? Asosan patirlari bilan mashhur. Patirlari bilan. Oshlari bilan mashhur. Rahmat, davom etamiz. Anorada zo'r o'ynaganingizni e'tirof etishyapti. Davom etamiz. Hayot beshafqat deyishadi. Qo'shilasizmi shu fikrga deyishadi? Albatta, ammo o'sha beshafqatga qarab ezilmaslik kerak. Faqat kuchli bo'lishga,
hayotga chiroyli qarashga harakat qilsa, beshafqatligini chechib beramiz. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Yozayotganlar juda ham ko'p, shuning uchun tezlashamiz bu yerga. Qachondan beri Turkiyada yashaysiz? 3 yildan beri Turkiyada yashaysiz. Qancha ketdi adaptatsiyangiz uchun? Ha, yana ham ketyapti. Hali ham ketyapti. Taxminan necha foizgacha yetdingiz hozir? 70-80% 70-80% bu kattagina ko'rsatkich. Harakat qilyapman. Sizga yoqmaydigan gap gapirilsa, nimaga tezda bloklaysiz? Bu kimga savol? Siz Instagramda bormisiz? Aha. Chunki nimaga? Chunki bo'sh vaqtimni unaqa insonlar bilan sarflashni xohlamasdim. Aha, demak mana sizni yaxshi kuzatadiganlar bor ekan bu yerda. Obdon kuzatadiganlar Termizdan sizga salom yo'llashyapti. Davom etamiz. Demak Anora filmidagi eng ta'sirli demak lavhadan bir parcha ijro etib bersangiz bizga. Buncha sog'ingan bo'lsangiz kerak. Juda yaxshi bo'lar edi. Qo'shiq aytib berasizmi turmush o'rtog'ingizga ham? Ha, aytib beraman, ko'p eshitmaydilar. Nega? Chunki o'zbekcha bilmaydi-ku. A tarjima qilib-qilib kuylab bersangiz bo'lmaydimi? Bilmayman, lekin uncha e'tibor bermaydilar. Tushunarli. Biz shu qo'shiqdan bir parcha qo'ydik kecha o'sha siz bilan bo'ladigan suhbatni. Qo'limdan kelgancha esimdan chiqmagan. Reklamasida qarang, shuncha tomoshabin odamlar mehrini qozonganiga biz guvoh bo'ldik. Qarang mana odamlar bor, yuzlab rol ijro etadi, lekin qalblarga kira olmaydi. Bitta rol bilan shuncha qalblarga kirganingiz bu juda katta narsa. Shu yerda ham tanishsa, O'zbekistonda ham tanishib, haligacha eslarganda xursand bo'laman. Kimidir opasiday, kimidir singlisiday, kimidir qizidek qabul qilsa juda xursand bo'laman. Rahmat. O'sha o'zingiz aslida qo'shiqchi emassiz, to'g'rimi? Lekin qo'shiq aytardim. Qo'shiq aytardim. Necha yoshdan? Yo, shu institutga kirib, institutga kirgandan keyin qo'shiq aytdim. Albatta qo'shiq aytmasdim. Baribir biz sizni aktrisa sifatida ko'proq taniymiz. Men dramatik aktrisaman, lekin o'sha qo'shiq aytishni eski yoshligimdan yaxshi. Tushunadi, bo'y gaplash. Yulduz Usmonovga juda havas qilardim. Boyishidan. O'sha Yulduz Usmonov orqasida men san'atga kirib kelganman. Hattoki. Yulduz Usmonovni qanchalar yaxshi ko'rasiz? Juda ham yaxshi ko'raman. Ba'zan u insonga toshlar otilganini ko'rib xafa bo'laman-da. Chunki unday insonlar dunyoga juda kam keladi. U insondaligi hammaning ham xatosi bo'ladi. Uni hayotiga emas, uni qilayotgan nima deydi, xatti-harakati kamchiligi emas, uni san'atiga shaydo bo'lish kerak bo'ldi. Tushunarli. Demak, boy aytib qoldingiz, boshlovchilik ham qilganman qo'shiqlar, kuylardan. Rahmat degan Mirzayev rahmatlik menga ko'p dars beruvdi. Ayni bir o'sha televideniyaga mishkob kiraman deb turgan paytda olamdan o'tib qoldi. Joylar jannatdan bo'lsin. Siz endi va'dangiz ustidan chiqing. Albatta, bu o'sha ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning qo'shiqlari qo'ldan kelgancha. Boya bir gap ustida aytdingiz, xatolari bor edi, uni tanqidchilar sezmagan dedingiz. Shu haqida ham to'xtalib o'ting. Ha. Tovuqdek tovlangan onam qani aytinglar emas, tovuqdek tovlangan olam qani aytinglar. Qo'lda kiyik ovlagan dalam qani ekan, men dadam qani deb aytgan ekan. Shu paytgacha hech kim bilmagan buni. Hech kim bilmagan. Men o'zim kitob. Azlar mana sir ochildi. Hozir qanday kuylab berasiz? Dadam debmi yoki dalam debmi? Eskisidek, chunki adashib ketishim mumkin. Qo'ldan kelgancha. Bismillahirrohmanirrohim. Kamchiligi bo'lsa uzr. G'irot mingan guruhli Bobom qani aytinglar Qo'ng'irotli alpomishay Og'am qani aytinglar Tovuqday tovlangan ey onam qani aytinglar Qo'lda kiyik ovlagan ey dada Tovuqday tovlangan ey onam qani aytinglar Qo'lda kiyik ovlagan ey dadam qani aytinglar ey dadam qani aytinglar Olqishlab qo'yamiz. Jonli ijro bar boshqacha. Yoqdimi sizga, doma? Yoqdi. So'zlarni qaysi joylarga tushundingiz? Nechta so'z tushundingiz shu yerda? Nechta so'z angladingiz? Baboyi anladim, dedeyi anladim. Ondan sonra dardliyini anladim. Dardliyini anladim, duygusunu anladim.
sevgisini anladım. Yine Yaşar Çırağır'ı bulup getirdiler deyişti. Cüda köpçülük sizden alkışla yaptı. Ağzınız Yıldız Osmanov'a giden konuşmaydı deydi Allah ya. Çok güzel deyişti. Ustazımla sağ olasın. Anora, Tırcay degen cahaya barıdı deydi baktı. Var mıdır şu cahaya? Aha. Onu kim aydıken? Anora, Tırcay. Ortağım bilen, beni yoma yol kapı çıkardıken cahaya yolda üstüde kulüp dursan ki dedi. Kimge karak gülama, şakan kızı böyle. Şunarlı. Cüdem yokum lava sahibası deyişti. Anora filmi de oynayan ki bu kız deyiş yaptı. Privet. Şu ahırge payet Türklerinin baktı açılı yaptı. Uzbek kızlarga uydanab deydi Zilola. Baxtingizga ko'z tegmasin deyapti Layla. Azlar sizlarda savol berish, tanqid qilish, taklif berish imkoniyati hozir sizda mavjud. Demak, yuzma-yuz. Sinfdoshingiz Umidadan aloqada salom ekan. Sağ olun, umidim. Çok güzel seslere, maşallah deydi bana Mirzayeva. Hazır qayerdasiz deydi. Biz hazır İstanbul'damız azizler. Uşasız bilgen Anora, Fatima Xonni xonadonidamiz. Salom ilohim sevişib yaşasın. Diye yaptı Dilraba. Benimce sevgi toydan keyin paydo bo'ldi sizlarda ham. To'y geçen mi? Yok, toydan keyin ko'proq bo'ldi. Bu en ishonarli sevgi. Çünkü birga yashaganimizdan keyin karakteri, uni nima desam ekan. Hamma narsasini o'rganar ekansiz, o'shandan keyin bir-biringizga bog'lanib qolar ekansiz. To'g'ri ekan, to'ydan keyingi sevgi yana ham kuchli sevgi bo'ladi. Tushunarli. Rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin, baxtli bo'linglar deyishadi. Juda ham samimiysiz deyishadi. Siz uchun eng samimiy san'atkor kim? Rixsi Ibrohim va Murod Rajab. Murod Rajabni juda ham hurmat qilasiz. Juda ham. Men o'z otamdek yaxshi ko'raman. O'z otamdek sevaman. Chunki mishmishlar sizni yig'latganmi Murod Rajab bilan bo'lgan mishmishlar? Juda ko'p yig'latgan. Birinchi marta kimdan eshitgansiz? Birinchi marta esimda yo'q. Lekin juda ko'p eshitdim. Oxiri o'rganib ham ketdim. Shunaqa. Eng sizga yomon ta'sir qilgan mishmish nima bo'lgan? Siz Murod Rajab xotinimisiz degan gaplar juda og'ir botardi. Chunki u odam yoshi qancha, meni yoshim qancha. Keyin aytardim-da, siz shu gapga ishonasizmi? Ishonyapsizmi shu gapga derdim. Hayron yuzimga qarardi. Ishonsiz to'g'ri, ishonmasiz yo'q dedi. Meni nima deb javob bering? Yo'q desam yana bo'lmasa, ha desam yana bo'lmasa. O'shaning uchun hammani o'zi fikriga o'ziga qo'yib berdingiz. O'ziga qo'yib berdim. O'zingizni hech qachon oqlashga harakat qilmagansiz. Yo'q, hech qachon oqlashga harakat qilmaganman, chunki qanchalik harakat qilsangiz, o'shancha botgan, botarkan. Tushunarli. Bu mishmishlar bu mishmishlar hayotingizga pand bergan paytlari bo'lganmi, faoliyatingizga? Albatta, juda ko'p pand berdi. Lekin o'sha paytda afsuslanardim, lekin hozir afsuslanmayman. Agar shunaqa bo'lmay aytayapman, yomon odamlar bo'lmaganda, o'sha yomon menga bo'lgan munosabatlar bo'lmaganda men Turkiyaga kelmasdim va shunday muhabbatimga erishmasdim. Rahmat, ardan baxtli yashanglar, domod. Siz haqingizda juda go'zal gaplar bo'lyapti. Aka Niyazi. Niyazi. Shunali davom etamiz. Baxtli bo'linglar. Asal qizimiz demoqda mana Shahnaz xonim. Anora ismini eshitganda birinchi nimani his qilasiz? Yaxshi savol. Anora ismini xuddi Fatima emas Anora ichimga kirib qolgan dedi. Hamma endi ko'pchilik Anora, Anora. Undan qutilganmisiz hozir? Anora. Ha, hozir Turkiyaga kelib qutildim. Oldin o'sha Anora filmi chiqqanda avtobuslarga chiqsam pul olishmasdi. Bardankovda yashardim, Qo'yliqda. Har kuni o'sha Qo'yliq ko'prigining tagidan marshrutkaga chiqib ishga ketardim, Hamza teatriga. Bozordan qaytishimga qaymoqchilar, qaymoqlar, ovqat sotadiganlar, ovqatlar, ustuvor sotadiganlar, ustuvor hammasi meni kutib o'tirardi-da. Oshin ukang bilan shu darajada ishonishganki, keyin hayron qolardim-da, men rol o'ynaganman-ku. Keyin ol ukang bilan ye bo'ptimi? Hali sovuqlarda bor-ku meni kutib o'tirishadi. Demak, rolda siz yashay olgansiz va ishontira olgansiz va bu eng muhimi. Rahmat. Aha, qarang mana bitta film orqali shuncha qalblarga kira olgan ekansiz. Nega undan keyin yarq etib ko'zga ko'rinmadingiz? Nima deb o'ylaysiz? Aytayapman-ku, xunukligimdan olishmadi-da. Ya'ni ko'p filmlarga nimagadir chaqirishdi, bordim, proba berdim, yoqtirishmadi. Balki bundan ranjirmadingiz? Albatta, chunki ular tashqi go'zallikni xohlardi. Menda tashqi go'zallik rostdan ham yo'q edi. Lekin mahoratimga ishonardim. Juda ishonardim. Ammo qismat taqdir ekan. Tushunarli. Balkim Turkiyada porlab ketarsiz. Buni biz kuzatamiz inshaalloh va sizga omad tilaymiz. Vasila baxtli bo'lishsin, deyapti. Zuhrangiz bormi dedi Nodira? Yo'q, biz Fatima Husan bo'lganmiz. Husanim o'lgan bir yoshda. Joylar jannatdan bo'lsin. O'zbek ayollar har joyda baxtli oila egasi dedi Bobor. Bu fikringizga qo'shilaman. Nima dedingiz, domad?
Özbek kadınlar her yerde mutlu demek istiyorlar. Yok, her ailege varsa o ailene baktığı kılardı. Özbek kadını nereye gitse o ailene... O aile baktığı inşallah, evet, mutlu inşallah. Evet inşallah. Siz anlıyor musunuz, seziyor musunuz bu mutluluğunu inşallah? Anlıyorum, evet inşallah. Seni ailene mutluluğu getirdi mi onu sormak istiyorlar. Getirdi. Annem, atam, dedem, babam, herkes çok seviyor. Özbek gelinim diyor. Özbek de Özbek diyor. Çırağıyla bana fikirler işte yapmaz Türkiye'den. Ben çok mutluyum. Çok İyi ki Özbek Fatma ile evlenmişim. Diyorum, bakliyim ben. Yakşayan Fatime'ye durmuş, korkma Fatime falan diye. Fatma hayatıma 10 kere gelse 10 kere de Fatma ile evlenirim. Bana 10 kere hayatta gelsem ben fakat Fatime'ni tellerdim. Fatime'ye evlenirdim. Degen fikirler işte yapmaz. Benim... Niçmette dünyaya gelsem Niyazi ile turmuş kurgan buralar. Bu baht, bana bu baht. Hiç kaçan seni terk etmezsin. İnşallah. İnşallah. Allah bahtelerine bak etsin. Benim bahtım bular mıken? Benim güzel ailem bular mıken? Deyip çok havas kılardım. Ben fakat havas kılardım. Lekin Xudoga şükür, uzun arzu kıgendenem. Ziyadasına yettiniz inşallah. Allah da Allah. Bana şunday, muhabbetini saçadı bandalarga. Rahmet devam etmez. Qayerda bo'lsangiz ham baxtli bo'ling dedi Quvonch. Bu inson juda yaxshi inson dedi Qudrat. Aha, davom etamiz. To'yingiz qachon bo'lgan dedi Shahnoza? 2018-yil 1-aprel kuni. Rahmat. Bu mishmishlarni bolalashga nima sababchi bo'lgan dedi Humoyimbek? Aytib o'tganimdek, ko'p ijod qilganimiz, har doim barobar yurganimiz. Tushunarli. Eldor sizga jiyaningiz salom yo'llayapti. O'zi mana shu uzoq qarindoshlar, yaqin qarindoshlar turli nuqtalarda kaminaning streamlarida birlashadi. Rossiyada. Biz musofirda yurganlar, demak sog'indik. Qizalog'ingizni ko'rsating dedi Dilrabo. Bolalarimizni sog'indik. Bitta ko'rsatilishi go'zal qizalog'i. Azizlar, eksklyuziv mana sizlar uchun baxtli oiladan. Mana bu Sumaya. Go'zal qizaloq Sumaya azizlar. Buna qarang go'zalligini azizlar. Hoy. Ana. Farzandini sog'ingan musofirda yurganlar uchun mana shu go'zal qizaloq orqali. Assalomu alaykum hammaga desin. Ularning mehrlarini ozmi, ko'pmi sog'inchlarini qondirishga harakat qilamiz azizlar. Davom etamiz. Ajoyib deyshapti. Yoshingizni so'rayapti Beautiful Barbie. 36 yoshman. Aha, Eldor Foyoz yaptı. Fatima opa mening ammamning qizi deydi. Anora filmida o'ynaganingiz uchun hech afsus qilganmisiz deb so'rashyapti. Juda ham xursand bo'laman. Yaxshi ham o'ynagan ekanman. Shunda aziz insonlarni qalbiga kirib borgan ekanman. Rahmat. Go'zal ayolsiz deydi Shoira. New Love juda ham chiroylisiz deb yozyapti. Davom etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu mag'firatuhu. Fayzli oqshom. Turfa taqdirlar, yaxshi insonlar, Allohim xayrli qilsin deb Yoqutxon ona. Sağ olun. Rahmat, rahmat Yoqutxon ona. Davom etamiz. Dai bog' vam zdorovye i vsem semye deydi. Demak, o. Nega endi chiroylisiz, ayolning xunugi bo'lmaydi degan fikrni Dilnoza yozdi. Baxtli bo'linglar inshaalloh. Nima uchun Turkiyaga kelin bo'lgansiz dedi Beautiful Barbie. Taqdir, qismat ekan. Aha, tushunaman. O'zim ham kutmagandim. Davom etamiz. Mashalloh, Alloh rozi bo'lsin. Abiyim deydi Gafurov. Baxtli bo'linglar, havas qildim deydi Guli. Allohni hamisha nazarda bo'linglar deydi Ismoil. Baxtli bo'linglar inshaalloh. Yashang kuyov deydi Zilola. Mashalloh. Assalomu alaykum. Iz armiya Rossiya deydi. Как вы? Как ваше здоровье, хожаки? Спасибо. Я вас уважаю очень много. Спасибо вам. Спасибо. Deydi Anton. Davom etamiz. Baxtlilarga ko'z tegmasin. Sizga adolatsizlik qilgan insonlarga nisbatan qanday yo'l tutgansiz deydi Ninel. Allohga tashlagan. Qo'yib berdingiz. Eng to'g'ri yo'l, rahmat. Hamma baxtli bo'lsin. Qo'sha qaringlar, Abdurov nomidan mana qo'sha qaringlar deyshapti. Buxorodan sizga ko'p salomlar yo'llashyapti. Hello, bravo, assalomu alaykum. Davom etamiz. Koreyadan salom. Kim bo'ldi bular dedi Alisher eslatib o'taman. Siz bitta qidiring Anora filmini. Menimcha sizga yoqsa kerak, yoqsa ham, yoqmasa ham fikringizni bildiring. Anora filmining bosh rol ijrochisi Fatima, u bugun baxtli oila bekasi Istanbulda istiqomat qiladi va bugun demak, bir insonni baxtli qilayotgan o'zbek ayoli. Davom etamiz.
Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Sizga ham rahmat, tashakkur. Voy asal deydi va Mimi. Mashalloh, otasining o'zi deyapti Humoyimbek. Ko'z temasin, chuk tatli. Ijodda nima yangiliklar deydi Nafisa? Hozircha ijodda jimjitlik, chunki uyda shu bolaga qarash ijod navoriman. To'g'ri. Bolani parvarish qilish ijodi bilan. Rahmat, Tojikistondan sizga salomlar. Niyoziyga o'xshar ekan deydi Olimjon. Shiringina qizaloq, umrini bersin, hammaga nasib etsin. Qirg'izistondan salomlar yo'llashyapti. Juda shirin qiz ekan deyshyapti. Birinchi turmushingizmi degan savol Shahnozadan. Men oldin hech turmushga chiqmaganman. Birinchisi va oxirgisi inshaalloh. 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 Aha, rahmat. Rostovdan sizga salom. Qanday tanishgansiz hoji ingiz bilan dedi Azbek. Aylanishga keldik va o'rtog'imni xo'jayinlarini o'rtoqlari edi, do'stlari edi. Biz bir joyda ko'rishib qoldik va bir-birimizni yoqtirib qoldik. Tushunali. Turkiyada nima ish bilan bandsiz dedi Dilshoda. Uy bekasiman. Uy bekasi. Demak, ishlatgingiz kelmaydi-da, domod. Chalishtirmak istamayman. Evet, şimdilik istemiyorum ama xohlamaydilar. Sinemaya izin vereceğim. Kelajak vaqt ko'rsatadi. Inshaalloh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu. Muharram oyi muborak. Rahmat Xonzodaxon. Yoshlikda ham ashulani rasa zo'r aytardi maktabda deydi Zamira. Qaysi qo'shiqlarni aytardingiz? Asosan Yulduz Usmonovaning qo'shiqlarini endi havas bo'lgan ekan. Aha. Yana qaysi qo'shiq aytib berasiz hozir bizga? Bog'imda nastarim bor. Gullaydi har yil bahor. Nastarim gulmayda. Bunda gül vardır kayda, mayda mayda mayda. Nastarın gülü mayda, mayda mayda mayda. Bunda gül vardır kayda. Rahmat. Gül o'zbek ayollari bor joyda inshaalloh. Minnatdorchilik bildiramiz. Anora ke ko'z yosh olib tomosha qilinadigan film. Rahmat. Omon bo'ling deymiz dedi doktor Maksim sizga shunda. Onasiga o'xshab baxtli bo'lsin dedi Amirxon, qizcha haqida gapiryapti. Turkiyaning urf-odatlariga o'rgandingizmi dedi Lola do. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapman, hali ham o'rganyapman. Sizga Yaponiyadan salom yollashyapti. Qanday qilib tanishgansiz eringiz bilan? Demak, javob berdingiz bunga. Rahmat jonli efir uchun dedi. Rahmat hamma sizlar uchun azizlar. Hammasi sizlar uchun. O'zbekistonni sog'inasizmi? Albatta. Uskan yurtda kim ham sog'inmaydi. Chiroyli bo'lib ketibsiz dedi Abrorbek. O'zbekistonga keling, mehmon qilaman dedi Kamoliddin. Amerikadan Ixtiyorbek sizlarga salom yo'llayapti. Tojikistondan salom yo'llashyapti. Baxtli bo'linglar. Abxaziyadan sizlarga salom, Belarusiyadan salomlar yo'llashyapti. Sizningcha, aha, sizningcha ko'p kechirdingizmi? Mana shu sizga omonat qilgan insonlarni. Agar Alloh o'zi kechirimlidi. Biz undan ustun bo'la olmaymiz. Albatta. Kechirdimki, hayotim yanada go'zallashishi uchun. Rahmat. Demak, kechirimli bo'lish hayotni yanada go'zallashtiradi demoqchisiz, rahmat. Azizlar, eslatib o'taman, bizning suhbatimiz Istanbulda kechyapti. Siz yashayotgan qaysi nuqtasi bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kamilaning streamlari. Suhbatdoshimiz Anora filmi bosh qahramoni. Azizlar, Fatima Vahidova. Qaysi familiyangizdan chiqasi kelib qoldi? Fatima Vahidovadan. Juda chiroyli primo efir, menga juda yoqadi Anora filmi deyapti Dilnoza. Va alaykum assalom. Anora filmidagi inson taqdiri shu darajada o'zgarib ketdimi dedi doktor Maksim. Albatta. Qo'qondan salom yo'llashyapti. Yig'lamagan oq yurak bo'lma xomush, bo'lmalol, mening otam oq terak, mening onam majnun tol. Shu qo'shiqlari zo'r dedi. Demak, eshitamiz sizdan. Hozir buni kuylash esimda yo'q. Agar uzr so'rayman, chunki esingizdan chiqib ketgan. Ogir qo'shiq esimdan chiqmagan. Buni unutishga harakat qilganman, chunki onam vafot etganlardan keyin og'ir qo'shiqlar yuragimga og'ir botadi. Shuna davom etamiz. Sochidan salom. Mashalloh, baxtingizga ko'z tegmasin. Baxtli bo'ling. Demak, Turkiyada, O'zbekistonda topolmagan nimani topdingiz? Yaxshi savol. Baxtni topdim. Yaxshi turmush o'rtoq Rahmat. Bir umr baxtli yashang. Onalik baxtini topdim. Rahmat. Xo'jayiningizning kasbini ayting deb so'rashyapti. Biznes bilan shug'ullanadilar. Rahmat. Assalomu alaykum from China deyapti. Xitoydan salomlar. Ixtiyor Fransiyadan salom yo'layapti. Ushalmagan orzuingiz dedi Bilolxon. Ushalmagan hozircha hamma orzuimga erishdim. Orzular ko'p. Tushunarli. Orzu hali Xudo xolisi oldinda. Kuyov bolani ham suhbatga qo'shing dedi. Albatta qo'shamiz. O'zbekistonda nimalar yoqadi sizga? O'zbekistonda nelarini bayon etsin deyapti.
Özbekistan'ın pilavını, Özbek pilavını, Özbek aşı azizden, Özbek aşını, ondan sonra mantısını, mantını, Özbek mantısını, çuvara yani, çuvara. İnsanını, insanlarını, insanla hürmeti, misafirperverliği, mehmon dostligi demoqchisiz. Dostu, mükemmel, süper. Teşekkür sizge güzel ve iyilik fikirler için damat, uzak yaşayın. Süper insanlar, Özbekler çok süper insanlar. Aha, niçe defa gittiniz Özbekistan'a? Özbekistan'a kaç defa gittiniz? İki defa gittim Özbekistan'a. İki defa gittiniz. Evet. İki seferde şunca, 20 sefer borsayız, ama yaşayız kere. Özbekistan'a gitip kalas koçum. Bu sene de gidecektik, virüs çıktı. Kusura bakmasın Özbek vatandaşlarımız. Teşekkür. Kırgızistan'dan sizge selamlar, Kaşkadarya'dan selamlar, yollaş yaptı. Devam etmemiz. Juda köpçili fikirlerinizden alkışla yaptı. Ovozingizge koyulmaz deyişti. Aha, juda sizni sog'indik deyapti Munira. Devam etmemiz. İtlerim cünçikip ketdi. Ovozingiz juda chiroyli dedi Dilnoza. Anchadan 3 yildan beri endi qo'shiq aytyapman. Tushunarli. Germaniyadan sizlarga salom yo'llash yaptı. Aha, juda zo'r kuylar ekansiz dedi Lola Xonov. Yor-yorni ayting, yor-yorni ayting degan klipda ko'rgandim Gulsanam Mamazayevani. Menimcha boshqasi bilan adashtirishdi. Juda ko'p o'xshatishadi. Ha, tushunarli. Devam etmemiz. Kivalikler var mı deyişti? Otam kanını ayıtı bersinler dedi. Sizin için kere giden köp keçeriniz cevap verildi. Acayip saval, Gulya saval bir yaptı. Aha, rahmet. Rostanam er yakış kurar mı ki? Degen bir şüpheli saval. Gerçekten kocası seviyor mu bu kadını? Bana hazır bizge şunu ispatla berin. Niyazi. Senin için ölüyorum ben. Ana sen için ölüme. Ölürüm, mezara girerim sen. Buna kay efere kaçan körgensle, muhabbetke tola. Benim aşkım gözlerimle konuşuyorum ben, dilimle değil. Ha, mena sevgim yüreğimde kızım bilen ana kay. İfade topadı. Tilim demez, mena sevgim yüreğimde. Azizler, mana sizge muhabbet. O'zbek ayolining baxti abadiy bo'lsin. Baxtingiz abadiy bo'lsin. Amin. Rahmat. Mana endi ishondingizmi Gulya xonim? Davom etamiz. Birinchi maktabni oldida yashashardi dedi Zamira. Qarang mana hamma qo'shnilarim efiri oldida. Juda xursand bo'ldim shu bog'ona. Aha, Sankt-Peterburgdan salom, Qo'qondan salom. Qo'qonni sog'inasizmi? Albatta, juda ham sog'inaman. Rossiyadan savol. Dilshod so'rayapti, turk fuqaroligini oldingizmi? Yo'q. 1-2 yildan keyin xolos. Davom etamiz. O'zimizning o'zbek ayollariga go'zallikda hech kim yetolmaydi deyishyapti. Alloh baxtingizni bersin. Kelajakdagi eng katta orzuingiz? Orzuim, Xudo xolasa shu farzandlarim ko'p bo'lsin, shu farzandlarimga yaxshi tarbiya berib, shu vatanga, insonlarga bir kerakli bir farzand qilib yetishsin. Rahmat. Shahnoza so'rayapti, turmush o'rtog'ingiz bilan yoshingizning farqi? Men 84-chi yilman, 83-chi yil. Tushunarli. O'zbekistondan sizga alohida salom. Davom uch ko'prikdan sizga salom. Sarvara Music bizni tomosha qilyapti. Fatimaga alohida salomlar. Sog' bo'ling Sarvara opa, omon bo'ling. Sarvarani qaysi qo'shig'ini bilasiz? Hammasi. Ikki qator. Olmachaga boqadi. Olmacha narini boqadi. Bilmayapsiz, esimdan chiqib qoldi. Davom etamiz. Dunyodagi eng yaxshi tilaklarni sizlarga va efirdagilarga tilayman dedi Nasimova. Minnatdorchilik bildiramiz. Mani familiyam ham Vahidova deyishyapti. Aha, davom etamiz. Shunaqa ko'rinmay ketgan yurtdoshlarimiz haqida yana eslatib, ular haqida ma'lumot berganingiz uchun rahmat deyishyapti. Rahmat Dilnoz. Rahmat sizlarga. Moskvadan aloqada savol. Go'zallashib ketibsiz dedi Beautiful. Davom etamiz. To'raqo'rg'ondan sizga salom, Vladimirdan salom yo'llashyapti. Endi chunki hamma salomlar yetkazyapman, chunki mehr bilan yo'llashyapti. Salomlarni tashlab ketsa xafa bo'lishadi. Hammalariga kattakon rahmat. Qabul qiling. Mana Ismatjon Nyu-Yorkdan salom yo'llayapti sizlarga. Aha. Davom etamiz. Turkpatchaga alohida salom Husanboydan. Aha, Ergashbekdan sizlarga alohida salom. Kiyo bolaning yoshini so'rashdi, aytildi. Andijondan salomlar. Davom etamiz. Sizningcha Anoraning baxti boshidan o'tgan baxtsizliklardami degan savol. Balki. Hayot qiyinchiliklarini ozmi ko'pmi tortdim, ya'ni yashadim. Balki shuni oxiri go'zallik bilan yakunlandi. Xudo xolsa oxirigacha bo'lsin.
Şuna Müslüman kız yaptı, menge juda yoqdilar. Oltariqdan salom. Farzandingiz nechta? Bitta qizim. Sergelidan salom sizga. Davom etamiz. Krasnodardan alohida sizga salomlar yo'llashyapti. Pomirdan salom, Navoiydan, Tojikistondan, Surxondaryoning Sherobodidan, Galadiyadan. Galadiya qatta bo'ldi endi. Samarqanddan salom, Dushanbedan, Chustliklardan ham salom. Doimo baxtli bo'linglar. Ko'rdingiz, bugun shuncha pozitiv odamlar kirib sizlarga mehr yo'llayapti. Aslida insonni qalbini yashartiruvchi, qalbiga go'zalliklar ulashuvchi narsa bu pozitivlik. Kattakon e'tibor uchun kattakon rahmat. Oilamiz nomidan. O'zbek bokschilardan sizga salomlar yo'llashyapti. Kattakon rahmat. Omon hamisha Alloh sizlarni qo'llab-quvvatlasin olg'a. Turmush o'rtog'ingiz sizni tushunarganga o'xshaydi. Bu zo'r deyapti Farruxbek. Shahrisabzdan salom, Dushanbedan salom, ko'z tegmasdan Qashqadaryodan salom. Bir-biriga mos juft ekan. Koreyadan salom. Anoropani qanday topdingiz deydi Qurshid. Bu savol kimga? Toshkentning Beltepasdan aloqada salom, Qo'qondan. Chin yurakdan baxt tilayman deyapti Zara sizga. Rahmat. Xo'jayiningizning onasi bormi, qaynonangiz? Albatta, juda go'zal qaynonam. Yani o'zimni onamni yo'qotdim hayotda, ikkinchi onamni topdim. Juda ham mehribon, juda ham yaxshi inson. Hozir yozlik dachamizga ketganlar, bo'lganda albatta ularni ham chaqirgan bo'lardim. Inshaalloh, rahmat. O'zbek kinosida qo'g'irchoqlar ko'p, samimiylari kam degan fikrlar bildirishyapti. Turk erkaklari o'zbek erkaklardan nimasi bilan farq qiladi? Munosabat jihatdan, deydi Dilnavoz. Aslında hiç ajratmagan ekanman. Lekin ayolga bo'lgan munosabat juda ham boshqacha bularga. Bizga ya'ni ularda bo'lgan munosabati hech o'ylab ko'rmagan ekanman. U yerga kelib qolgan. Sakallar desin. Sakallar desin. Sakalimizni ajratib turamiz deyapti hozirlar. Aksessuarimiz. Ya, davom etamiz. Baxtingizga ko'z tegmasin. Lekin o'zbek erkaklari dunyoda bitta. Har doim mart, chunki biz akalarimiz, otalarimiz kelarimiz. Rahmat, juda go'zal fikrlar uchun. Ilohim, baxtli taxtli bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Umringizga baraka bersin. Baxtli turmushning asosi nima siz uchun degan savol? Asosi shu go'zal yashash, bir-birimizni sevish va yaxshi bir farzandni yaxshi tarbiya qilish. Chiroyli, juda chiroyli fikr yozishdi. Negadir sizdan xuddi umrbod baxtsiz bo'lib qolishning iloji yo'qligini isboti sezilib turar ekan. Rahmat. Davom etamiz. Turkiya. Ning ko'proq qaysi taraflar sizga yoqdi va yoqmagani chi? Menga yoqqan tarafi juda ko'p. Bularda samimiyligi. Bilmasam, men o'zim haliga pozitiv inson bo'lganim uchun ular ham menga pozitiv munosabatda-da. Yoqmagan tarafi azgina bularda qaynona kelin munosabatlari xato qildim yana. Lekin ularni men nima deydi? Muhokama qilmaysiz. Muhokama qila olmayman, sababiki bu ularni urf-odatlari. Lekin men o'sha o'zbek kelini qanaqa bo'lishligini isbotlashga harakat qilyapman va o'zim xohlagandim. Albatta bir kun qaynonam qaynotam bo'lsa, o'zbek kelini qanaqa bo'lsa shunaqangi xizmat qilaman deb. Albatta qo'limdan kelgancha qilyapman. Shunaqa rahmat. So'nggi marta qachon sovg'a qildingiz ayolingizga? Nima sovg'a qildingiz sir bo'lmasa? Men hadiya etdim karini. 3 kun önce. 3 gün, 3-4 gün önce ettim. Çiçek getirdim ben. Çiçek getirdim. Aha, qanday çiçeklar yoqadi? Siz jim turing. Hangi çiçekleri seviyor karın diye? Papatya, kırmızı gül. Kırmızı gül yani atırgüller yaxshi ko'radi. Aha. Papatya qani? Papatya. Papatya yo'q, hozir lekin orqada yana ketdi. Chiroyli edi. Juda chiroyli azlar. U tirik gul. Tirik gul. Aha, azlar mana ko'rsatamiz. Ajoyib. Mana ular. Aha, davom etamiz. Davom etamiz azlar. O'zbek kinosi haqida qisqacha nima deya olasiz? Deydi Bekzod Allayev. Hech narsa deya olmayman. Nimaga? Chunki kelajagini ko'ra olmayman. Aha, tomosha qilib turibsizmi o'zi? Kam, juda kam. Juda ham kam. So'nggi marta qaysi o'zbek filmini tomosha qildingiz? Esla olmayman. Hatto esla olmaysiz. Nima shu qadar o'zbek kinosida ko'nglingiz sovigan? Sovganligidan emas, qanaqadir. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Aha. Chunki aytayapman-ku, bizga demak, bir aktrisa sifatida ham va bir tomoshabin sifatida ham sovigansiz.
Bizga aytayapman, o'qiganlarga, asosiy shu ish sohiblariga bo'lgan munosabat boshqa. Ko'chadan kelgan aktyor, aktrisalarni yuksak ko'tarishganlarga juda xafa bo'lganman. Chunki biz ham umid bilan o'qiganmizda. Boshqa nafaqat men. Men butun men tengqur o'y aktyor, aktrisalar haqida gapirayapman. Ularning nomidan gapirayapman. Chunki biz bir ampula bilan ishlashadi-da biz rejissyorlarimiz. Shunga xafa bo'laman. Shunali, davom etamiz. Tojikistondan katta ekan salom. Sizga ham Xorazmdan salomlar, Surxondaryodan salom. Insonni borligida qadrga yetish kerak. Bu damlar qaytmaydi dedi Farruxbek. Oilangizning baxt formulasini ayting demoqda Kamalov. Bir-birimizni tushunganligimizda. Va bir-birimizni sevganligimizda. Shunali, ijodni tashlab nima uchun Turkiya davlatiga ketdingiz? Sababi dedi Sherzod. Sanatdan sovudum. Ham kim sovutdi sizni sanatdan? Hamma. O'sha teatr boshliqlari ham, film rejissyorlari ham. Ya'ni oxirini ko'ra olmadim. Hali hamma tashqarida Jasur aka yaxshi bo'ldi bu efir, juda ham xursandman. Juda ko'pchilik, hatto shetda ham so'rashadi-da, nimaga? Qanday javob beray? Nima deb javob beray? Hammasiga o'tirtirib gapirib bera olmaysiz-ku. Aytamanki, o'zim xohlamadim. Baxt izlab keldim, baxtimni topdim deb qo'ya qolaman. Lekin o'sha rejissyorlarga aytaman-da, nimaga kuchli aktrisalar teatrda, kuchli aktrisalar, aktyorlar shu teatr o'qigan insonlarni masda albatta konfetga deymiz, o'shularga yopishadi. Endi balki to'g'ridir. Lekin bir ampulada ishlash odamga zerikadi. Masalan, mana turk seriallarini, turk filmlarini ko'rsam hammasi da har xil inson. Juda ham kamdan kam qaytariladi haligi nimalar. Albatta ularda ham mashhurlar bor. Lekin hali aytganingizdek ko'chadan kelgani yo'q. Juda kam deb o'ylayman. Eng kuchli aktrisa kim sizningcha o'zbek kinosida? O'zbekiston xalq artisti Rixsi Ibrohimova, Toti Yusupova. Ulardan xabar olib turasizmi? Albatta borganimda juda ham yaxshi ko'raman va shu fursatdan foydalanib boshim yerga tekkunga ta'zim qilaman. Va Muqimiy teatridan Maqsudaxonim Yusupovaga, Naymaxonim Bulatovaga va barcha ustozlarimga kattakon rahmat aytaman. Sog' bo'lishsin. Har doim meni qo'llab-quvvatlashgan ular. Ayniqsa Rixsi Ibrohimovani ta'riflashga tilojiz. Menga juda ham ko'p yordam berganlar. Sog' bo'lishsin. Rahmat sizga. Yaxshi insonsiz, baxtli bo'ling. Rahmat. Deyishapti. Davom etamiz. Qon yig'lagan paytlaringiz bo'lganmi mana shu? Juda ko'p. Chunki men o'zi hayotda ta'sirchan qizman-da. Ham dramatik aktrisalar o'zi juda ko'p yig'lar ekan-da. Teatrda o'zi faqat shunaqa yig'laydigan rollar o'ynardim. Kinoda ham aytardimki, nimaga ko'p yig'layman? Endi hayot tashvishlari ham yig'latardi ba'zan. Xudoga shukr, hozir yig'lamayapman, kulyapman. Ko'proq kulyapsiz. Yuzingizga tabassum yana qaytdi. Hayotim almashdi. U qiyinchiliklar, hali o'zim uchun o'zim harakat qilardim. To'y xizmatlariga borardim, teatrda harakat qilardim. Hali toqqa qanchalik tirmashib chiqasiz, shunaqa harakat qilardim-da, qiynalardim. Ya'ni qayerga borsam gap-so'z, qayerga borsam hali xunuk deb meni itarib yuborishardi. Qanaqa qiynalib yig'lardim-da. Hozir esa aksincha. Hozir ko'p kulasiz va yig'lamaysiz. Albatta, xo'jayinimdan minnatdorman, sog' bo'lsin. Hech bir zaman har doim orqamda. Menga nima xohlasam yaratib berishga harakat qiladi. Buni go'zal qiz berdi, Allohim. O'sha, ya'ni go'zal hayot bilan hozir mashg'ulman. Xudoga shukr. Biz ham tilak bildirib qolamiz. Rahmat. Janob Niyozi, hech qachon ko'zingizdan achchiq yosh oqishga sababchi bo'lmasin. Inshaalloh. Siz esa inshaalloh. Siz esa o'sha o'zbegimizning zo'r gapi bordi. Ham o'zbegimizning gapi, ham juda chiroyli va azaliy hikmat. Erini rozi qilgan ayol bu jannatidir deydi. O'shaning uchun mana shu hikmatni jonli isbotlaysiz degan umiddamiz. Albatta akajon. Angladingiz ha buni? Angladim. Xo'jayinga, ya'ni erga yaxshi xizmat qilish ham, ularni ko'nglini olish ham bir ibodat ekanda. Qo'limdan kelganicha bir insonni baxtli qilishga harakat qilyapman. Rahmat. Azlar siz yer sharing qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar,
biz bir noktada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari va ayni paytda Insta Live va suhbatdoshimiz Anora filmi orqali minglab qalblarga kira olgan aktrisa Fatima bo'ldi. Minnatdorchilik bildiramiz. Taklif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizga ham katta rahmat. Rahmat. Baxtingizga hech qachon ko'z tegmasa, mana shu tabassum har doim sizga yor bo'lsin. Domat, siz ham baxtli bo'ling. Janob Niyasi Shahin. Hammaga taklif qilamiz. Xudo xolsa yo'linglar tushsa albatta kelinglar. Sizlar bilan ko'rishganimdan, sizlar bilan yana dardlashganimdan juda ham xursandman. Baxtimga omon bo'linglar. Sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Rahmat. Azizlar hamkorlarimni eslatib o'taman. Bu Dena sharbatlari, bu Humo Transportation Services, bu Hymans, demak, Nyu-Yorkda joylashgan Hymans Group azizlar va Amerika Qo'shma Shtatlarining istalgan nuqtasidan O'zbekistonga pochta yuborish xizmati hamda Berko savdo belgisi. Bizning real uchrashuv manzilimiz azizlar bu Istanbul shahri bo'ldi va demak, Niyazi Shahin, Fatima Shahin xonadoni bo'ldi. Minnatdorchilik bildiramiz. Biz yana uchrashamiz inshaalloh. Assalomu alaykum. Inshaalloh.